Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Zuhurdonus kanaliga xush kelibsiz, qadirdonlarim. Sog'-salomatmisizlar, do'stlar? Sizlarga bitta gazelligich ish qog'ozlariga gazelligichda taqdim etamiz. Mashinani holatiga qarab ma'lumotni berib yuboramiz. Bizda qisqacha ma'lumotlarimiz, ma'lumotni olishdan oldin kanalda mehmonlar obuna bo'lishni unutmang. Keyingi videoroliklarimizni uzr olmaslik uchun qo'ng'iroq tugmachasini bosib qo'yishni unutmang, do'stlar. Bitta like bosib ko'raylik. Videoroligimiz kengroq tarqalishi uchun bu uchun sizlardan telefonlaringizdan pul sinemat qilmaydi, do'stlar. Bitta like bosib qo'ysalaringiz bo'ldi. Hani bo'lmasa boshladik. Gaz 53 holati zo'r degan yili 1977-yilda ishlab chiqarilgan ekan. Mashinani balonlari mana bu rasmda ko'rinib turganda balonlari yaxshi holatda. Metan gaz balonlari bor ekan. 4ta 50 talik, 1ta 60 talik metani bor deb shunaqa degan. Mashina gazga yuradi, mashina ishlab turgan, mashina yaxshi holatda mashina deb shunaqa degan. Ko'proq to'liq ma'lumotni egalaridan olaverasizlar, do'stlar. Telefon nomerlari pastdagi sarlavhada turibdi. Telefon gaz 53 sotiladi degan joyda telefon nomerlari turibdi. Silindrlari, podyomdagi mashina orqa kuzib ko'taradigan silindri zilnik qo'yilgan deb shunaqa degan. Zilnik qo'yilgan deb shunaqa degan. Balonlari yaxshi holatda. Agar borib ko'rib sotib olaman deydigan aka-ukalarimiz uchun manzil Farg'ona viloyati Rishton tumani Qayrag'och qishlog'i degan. Bizlar bemalol borib ko'rib, bemalol sotib olishlar mumkin. Narxiga keladigan bo'lsak, narxini 8000 dollar albatta kami bor. Barter variantlari yo'q, faqat naqdga sotiladi deb shunaqa degan. Bizdagi bor ma'lumotlarni sizlarga taqdim etdik. Qolgan ma'lumotlarni egalaridan olishingiz mumkin, do'stlar. Agar sizlarda ham shunday sotmoqchi bo'lgan texnikalaringiz bo'lsa yoki bir bizneslaringiz bo'lsa, xalqqa ko'rsatmoqchi bo'lsangiz, bizlarga bemalol Telegram nomerlarimizga yoki bo'lmasa telefon qilishlaringiz mumkin. Aloqadamiz doim, do'stlar, sizlar bilan. Bemalol biz kanalimiz orqali nimadir olib, nimadir sotsalaringiz bo'ladi, do'stlar. Xizmatimizdan bemalol foydalanishlaringiz mumkin. Bizneslaringizdan turgan joydan borib videorolik qilib chiqarib berishga harakat qilamiz, do'stlar. Bizni kanalimiz orqali nimadir olib, nimadir sotsangiz, biz bundan albatta xursand bo'lamiz. Videoroliklarimizga faqat like bosib tursalaringiz bo'ldi. Kanalimizni rivoji uchun faqat like bosib tursalaringiz bo'ldi. Kanalda mehmonlar obuna bo'lishni ham unutmang, do'stlar. Qani bo'lmasa keyingi videoroliklarimizni ko'rishguncha sog' bo'lingizlar, salomat bo'lingizlar. Podeshka qilib turgan aka-ukalarimizga doimgidek kattakon rahmat deb videoroligimizni yakunlaymiz.